Allah yolunda qurbanlıq qilishdə, yoki zakot berishdə qo'y, mol, tuya aytilganu nima uchun ot zikr qilinmagan? Javob: Bismillahirrohmanirrohim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning va sahobalarning davrlarida otdan qurbonlik qilinmagan hamda ko'rsatmalar ham kelmagan. Shuningdek, biz bilgan kitoblarda ham otni qurbonlikka so'yish haqida ma'lumot ko'rmadik. Aksincha, qurbonlik haqida hukm an'om deb tayin qilingan. An'om deganda esa faqat tuya, qora mol, qo'y va echki tushuniladi. Ot bu toifaga kirmaydi. Ammo otdan zakot berish haqida gapirilgan 90-chi savolning javobida bu haqida batafsil ma'lumot berganmiz. Vallohu a'lam. 317-chi savol. Zakot nisobiga qodir bo'lmagan odam qurbonlik qilishi mumkinmi? Hozircha zakot berishga qodir emasman. Lekin qurbon hayiti kuni Alloh uchun qurbonlik qilaman deb niyat qilgan bo'lsam va qurbonlik qilsam to'g'ri bo'ladimi? Bu savolni berayotganimning sababi bir do'stimiz zakot berishga qodir bo'lmagan odam qurbonlik qilishi mumkin emas deb aytdi. Sizdan iltimos, shular haqida aniq bir ma'lumot bersangiz. Oldindan rahmat. Alloh rozi bo'lsin.